Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Sizlarni ko'rib turganimizdan g'oyat xursandmiz. Bugungi video roliklarimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani O'rta Sharxon mahallasi Abdullojon akamlarda xonadondan bo'ladi. 2024-yil 8-oktyabr hafta kuniga seyshanba. Kuningizlar xayrli, barakatli, umrimizga, xonadonimizga, chorvamizga baraka tilagan holda 2 dona shvetimiz bor. Kimdir bori bog' sog'ib topshiraman, ichaman deydiganlarga bolasi bilan tayyor. Ozgina sabr qilaman, bitta molim ikkita bo'lib qoladi deydiganlarga tayyor bo'g'ozi. Bu dargohdan hech kim norizo bo'lib ketmaydi. Mo bolachasini ham qarang, haqiqiy shvetlarni. Endi bu yerni Abdullo aka o'zi tushuntirib beradi. Assalomu alaykum. Abdullo aka, yaxshimisiz? Tuzimisiz? Ovozlar jicha, mikrofon kerak edi ekan sizga. Ha, Andijonda o'ynada tomoqni berib. Mana, ilohim. Abdullo aka, chiroyliklari vapshe zo'r bo'ldi. Mo qarab turing, oldin shu akada oldin hamma bilsa kerak, firmasida chiqarasizlik. Bu xonadoningizda sog'layotgan bo'lmi? Aka, xudo xolasa uyda sog'layapti-gan bo'lmi aka? Aha. Ortiqcha dimlanmagan. Dimlangan mol bunaqa yemaydi aka, ko'rib turibsiz. Ha, to'g'ri. To'g'ri shu. Dimlangan mol, masalan, bozorlar tayyorlaymiz, dimlab olib chiqamiz. Bu yemaydi aka, qonni chiqmaydi. Mana hozir tabiiy bo'lsin deb aka ekol molimizga ham jonli ko'rsin deb. Jonli ko'rsin deb. Shilyos. O'zi aka aralarda ham aka. Aha. Aralarda va ayollarni ko'rsatinglar. Aralarda o'tlab yeb, xudo xolasi mana ko'ryapsizlar, ekovi ham bir tog'arada mana silyos, oddiy silyosda kepaydi, sepib beryapti. Abdullo aka yuvoshliklarda yuvosh, kuraytishlarni bir qator ko'rsatsak yaxshi bo'ladi odamlarga. Xudo xolasi. Bolachasi xunaji. 2024da ilohim baraka olib kirsin. To'tta mana ko'rib olinglar, bo'ldi. Oltin tishi ham yo'q. To'tta kuragi, ikkinchi bolasimi, birmi? Birinchi bolasi, bolachasi xunajin, enasi ham xunajin. Bu ham xunajinmi? Yo tuqqanmi? Bu aka bitta tuqqan. Ha, bitta tuqqan ikkinchisiga. Bu ham to'rt kurak. Buniki ham to'rt kurak ekan mana. Bo'zaytishlari ena qonidagi. Xudo xolasa, yuvoshliklari Abdullo aka qanaqa aka? Yuvoshliklari xudo xolasa ha ha, mazza qilib sog'ib ichay deganlar. Bitta telefon nomeringizni ayting, tutanglarda qarang. 94lik 105 0600. Telegram, WhatsAppingiz bor? WhatsApp mas, okay. Ha, hamma yo'g'imiz bor aka mana. Xudo xolasa, yeb ichishlari zo'r bo'ldi. Mana o'zingizlar tog'orada sob beryapti, mana shu yerda ko'rishyapsizlar. Abdullo aka, nechta sut beryapti? Aka, 12ta, 15tagacha beryapti aka. Ha ha. Siz nechtaga bera olasiz masalan? Aka, 12tagi olsin odamlar. Ha, bo'ldi. Siz 12ta, 15ta beryapti, 12ta bo'ladigani. Bitta yetib yetalasak bo'laveradi, mana yurish turishlarini ko'rdik, mana qo'limizdan kelgancha kuraytishlarini ko'rsatib berdi. Chunki yurganda ham, turganda ham ko'rsanglar mol yana ham yaxshi bo'l. Endi bilmadim, qanaqa ko'rinyapti sizlarga, qanaqa emas. Kelib, tepasida savdo qilsanglar ham bo'ladi, ko'rganga pul yo'q. Xohlasanglar kechkiroq bo'g'oz desanglar, Abdullo aka firmasida kechkiroq bo'g'ozlari ham bor. Aka xalladan bor. Ha, xudo xolasa firmasini biladi bu akani. Yuravering. Mana oddiy misol uyda baqilayotgan o'zini nima desan, dehqonchilik deysizlarmi? Lekin foydalanuvchi. Xohlasanglar dehqonchilik deylar, xohlasanglar foydalanuvchi. Men borini aytib ketyapman. Bu ham oyan 3-4 so'm foyda qildi, lekin uyda sog'ib ichayotgan mol ekan. Aka, uyda xudo xolasa necha kunlik bolasi? Abdullo aka 2 hafta, 15 kundami? 15 kun chap o'yin tanlamaydi. Ana ketdi, olib boravering, o'silyos tayyor keldi. Bo'yni qoralardan, tutagi kattalardan, chaqi uzunlardan, qulog'i kattalardan sutni zo'r beradiganda. Mana yo orqasidan naqlab bajaragan uchun yurgisi kelmaydi. Mana mol chiroyliklar, xudo xolasa. Taxminan bo'ylarini ham aytib ketadigan desiz, aytmam, ketaveraman. 30 ni yaq-yaqa, Abdullo aka 30 dan oshiqroq 30 ga olsanglar ham bular endi metrimiz yo'q. O'nisini ko'ryapsizlar, kallasini chiqarmasdan solyapti. Ay, mana o'sini ham qaranglar. Abdullo aka, bu ham yuvoshmi aka bir? Ha, bu bolasini ham. Bolasini ham baylaveringlar. Bu aka xudo xolasa olimni yuvosh aka. Ha-ha. Chap o'yin tanlamaydi. Abdullo aka, buni ham yechib bir oylarini ham aytib ketsak juda ham yaxshi bo'ladi. Sizga ham, bizga ham. Mana uni endi oyini aytish kerak, bu yangi tuqqan. Bir hafta, 2 haftalik, 15 kunlik. Buni 7 oylikka olaveradi. 10 chap tanlamaydi ayol kishi. Buni 7 oyga olaveradi. 7 oyga olaveradi. 7 oyga olaveradi ikkinchisiga. Ha,
ikkinchisiga to'r kurak. Ha, bunisi to'r kurak ekan, kecha kechroq qochgan. Mana shunaqa bo'ladi. Mana buni ham birinchisi desa bo'laveras. Masalan, birinchisini birinchisi deydi, ikkinchisini ikkinchisi. Abdulla aka, buni necha oyga berasiz? 7 oyga. 7 oyga olaman aka. Pulini ayting, mashinani sigir qilib olaman. Yapishtirib ayting. Maqsad sotish bo'lsa, chiroyli qilib ayting. 16,5 million kami bor. 16,5 million kami bor. Dastavkasi. Vodiy bo'ylab aka. Mutlaqo bekarga. 16,5mi? 16 million 500 ming dastavkasi ichida vodiy bo'ylab mutlaqo bekarga olib borib beradi. Narxi qanaqa bo'ldi? Ko'chaga chiqmaganligi uchun ko'ryapsiz. Ko'chaga chiqmagan. Ko'chaga chiqmagan mollar bitta joyda turgan. Keldi joyiga. Abdulla aka buni 16,5 da to'xtadik aka. 16,5 dastavkasi ichida 100 gacha olib boradi. Mana buni narxini aytmadik aka. Aka buni xudo xolasa 23 million deycha kami bor aka. 23 million ozgina kam bor, kam. Nima qilamiz? Ozginadan ozginadan sog'ib beramizmi Abdulla aka? Bitta tutsalarini ham ko'ramiz, tutsalar. Lekin yebishini qarang. Ikki sog'asidan bitta mol. Ha? Aka gapiravermasin, bitta mol deb ikki sog'yapti aka, Abdulla aka. Bu qarang. Hali oldin eskilar cho'yginda qanaqa qaynatasiz, choy qaynatasiz deb, shunaqa bo'lib qaynayapti aka. Telefon nomerini ayting Abdulla aka. 94lik 105-06-06-00 bu qarang. X bo'lib tushyapti, to'rov yelindadan. Abdulla aka buni o'naktaga beraverasiz. O'naktaga olaveraman aka. Abdulla aka, endi misol mana bosh tarafidan ham birov yo'q. Siz hozir sog'ilayotgan paytda slyos berib sog'yapsiz aka. Masalan, endi hali slyos bermasdan ham sog'sa bo'laveraman Abdulla aka? Bo'laveraman. Farqi yo'q, ha? Farqi yo'q. Prosta yeyish jarayonlarini ko'rsatib beray deb turib, maqsad xohlasangiz tog'orada solib sog'ing. Xohlasangiz sog'masdan, yanaqa sog'masdan sog'ing. Farqi yo'q, sizga qanday kerak bo'lsa. Lekin tutaylari ham bitta Abdulla aka narigini sog'ib turing, men bitta tutaylarni ko'rib qo'yaymi, qarang. Qarang, sog'i. Maza qilib, oralari ham juda ham keng. Sutini ham bitta ko'rib qo'yaylik, qarang. Qarang, qanaqaligini. Bemalol. Xudo xohlasa Abdulla aka ponni sog'asizmi, nima qilasiz? Ponni sog'ing, ozgina pavoza qilib turaman. Qo'limizdan kelsa, lekin molni eti ham juda ham zo'r. Uniki ham, buniki ham, mana ikkinchi tog'arasini yiyapti. Mana birinchi tog'arasini, chunki tog'ora bilan tog'orani farqi ham bor, to'g'risini. Bu kattaroq, bu kichkinaroq. Shuning uchun. Lekin mollar rasa havas qiladigan. Ajriqda ham ko'ryapsiz, ishtahalari zo'r. Agar buni ishtahalari zo'r bo'lmasa, eti bunaqa bo'lmaydi, xudo xolasa. Moni ham qarang, ikkita odam nima deyapsan ham demayapti. Sog'ishini qarang. Abdulla aka. Bir ko'rsating. To'xtang, to'xtang, qochib turinglar, qochib turinglar. Bo'ldi. Olgan odam maza qilar ekanda. Duo qilib qo'ysa bo'ldi deng. Ha? Xudo xolasa, buni ham narxini Abdulla aka bir aytib keting odamlarni, anaqimasdan yuragini qizdirmasdan. Aka, moli sog'ishi kerak, ishqim ketdi. Ikkita jiyani bilan o'zi sog'yapti, maladis deb. Aka, xudo xolasa. Yapishtirib ayting Abdulla aka. 23 million aka, vodiy bo'ylab dastavka qilib edi. Ena bola. Ena bola. 23 million nima dedinglar obunachilar? Menimcha narxi juda ham zo'r edi shekilli. 23 million teshigi ham katta ekan Abdulla aka. Ha, aka. Qo'ray. Sog'ishini qara. Ikki o'ylar ustamasligilar uchun bir qo'lda sog'yapti. Hali ustalari bilaman-da, ikkita qo'lda tezda-tezda sog'adi. Sog'ayotgandi. Mana. Aka, biz ustamasmiz aka. Bu faqirdi, qarang. Vulqon yo'shab palaxlatib boryapti, vulqon yo'shab. Sigirlarni ham tuydagilar sog'adi. Ha. Yo'q, men naprot zo'r bo'lyapti, lekin. Bolasi xunajon, xudo xolasi 2000 tanaqada 24 da uyiga ilohim omad, baxt olib kirsin, ilohim buloq bo'lib ketsin. Endi bu yoq almashdi. Bolalar uydagi bolalar jizda ta'lim o'tib o'ynab yurishadi, indamaydi. Siz ham sog'orasizmi? So, 3 kishilab sog'ing, bitta molni ko'rsin. Bittasini siz sog'ing. 3 kishi bitta molni, 3 kishi sog'. Yana bitta odam bo'lishi kerak edi. Bitta molni ko'rganmisizlar? 3 kishi sog'qandi. Abdulla akam nariyadi. Yana 1 kishi bo'lsa, hammaga bittadan yelini to'g'ri keladi. Aka. Ha, Abdulla aka. Ha, Abdulla aka. Ayga yotib olsangiz ham indamaydi aka. Abdulla aka. Ey. Yana bittasi yo'q edi ekan-da, Abdulla aka 4 ta qo'yib turib. Ha. 4 ta qo'y, munqani. Qonni to'ydinglar, mazza qil. Eti ham zo'r ekan Abdulla aka, hali ko'p sigirlarni bilasiz, hali etini yo'qotib qo'yadi bitta tuqqandan keyin, to'g'rimi? O'zingiz ham bilasiz. Mana bitta molni 3 kishi sog'ishdi. Bunaqasi faqat el orasida bo'ladi. Halollik foydadan ustun.
yeyishini, ichishini kelib, ko'rib, tepasida savdo qilasiz. Uyingizgacha 23 million, 17.5mi? 16.5. 23 million, 16.5 million dastlabki shunda vodiy bo'ylab mutlaqo bekarga uyingizga olib borib beradi. Ha, mana buni esa haqiqiy chandilli mol ekan-a. Haqiqiy sut yo'nalishi ekan-da bu. Abdulla aka o'zi shvetlarni bilasiz-ku. Aka birinchi tug'ishda ham bo'lyapti aka. Hı-hı, 12 ta beryapti. 12 ta beryapti. 7 ta kechki aka. Hı-hı, xudo xolasa aka ikkinchilarda, uchinchilarda yo'llari ochilib, moy ham kambayn ekan, lekin Abdulla aka ajrig'ingiz ham o'rivardi, sil yo'z xolasa. Aka xudo xolasa mollar hammasi aka sinovdan o'tgan. Hı-hı. Ekin bo'lgan emas kelgan. Hali bozordan kelib sirazi-a? Qo'yverish maqsad, hali bugun seshanbani seshanbidan olib kelgan deyish farq bo'lmasin. Unaqa hech qanaqa. Mana seshanbiga olib tursam o'zi talamon bo'lib ketdi. Bunaqa shvetlar kamayib ketdi bozorda ham. Xudo. Shit ko'paygan. Abdulla aka haqiqatdan ham molingiz bor. Mana olib beryapti uzmasdan. Yo, birarda pauza qilib qo'yib, bu yog'andan qilgan hali cho'zilib ketmasin deyapti. Uzish. Tushdi qani. Qani sut tugab boryapti-da. Sutni tugab bo'lyapti. Lekin boshida sog'iladi-yu, o'tta shuna bo'lib tushyapti. Qarang. Eng qizig'i mana shunaqa kimdan bo'lsa ham yuvosh molni olaveringlar. Xohlasanglar o't solinglar, xohlasanglar solmanglar. Bu yoq sizlarga ko'rsatdim. Lekin aka yeyishi zo'r ekan aka molingizni. Abdulla aka. Hamma shunday xohlasa. Yog'iga zo'r. Sari yo'q ekan-da Abdulla aka. Mana bu molasizcha qo'yib beraylikmi aka? Qo'yib beravering. Men ham ko'p mollarimni qo'yib beraman aka. Bo'ladi aka. Endi bitta soqqanda necha litrlik mash bo'ladi? Bo'l. Sut ko'p aka. Ha, yo'q, men paqir necha litrlik? Bilmayman, mana bu 7 litrmi, 8 litrmi aka. Ha, endi taxmin ham qilyapmiz. Hali bankaga quyiga qilar hali naq bo'lmasin. Mana shu paqir. Bir mahalliga shuncha. 12 taga olaversin. 23 million kami bor. 16.5 million kami bor. Videoni tugat. Bitta bolasini qo'yib beringlar. Bolasi 15 kunlik bo'lsa Abdulla aka bemalol ich o'tmaydigan paytga ketdi-da. Hali yangi tuqqan paytda mol ko'p emsa ich o'tib qoladi. Bu bo'ldi. Ich o'tmaydigan, xudo xolasa unaqa kunlardan o'tib ketdi inshaalloh. Ketdi o'zini radnoy bola. Biz video rolikda tugatamiz. Qo'limizdan kelgancha obzor qildik. Kabel bor edi. Abdulla aka 94lik 105 06 00 ga aloqaga chiqarasiz. Manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani O'rta Sharxon mahallasi. Qaymoq. Ana. O'z tepasiga qaymoq qo'yib qo'ysangiz ham bo'laveradi. Mana shu to'g'onasi yaxshi. Uyaltirmaydi. Qo'shnining oldida ham, mahallada, lekin kimdan olsanglar, sarqo'rni qo'shnilarga mana shunaqa bir mahalligini berib tursanglar, duo qiladi. Duoda ish ko'p. Lekin sizlar ham xudo xolsa suti yana ham ko'paysin deb hamma duo qiladi. Qaymog'i ko'paysin, iloyim qaymog'i ko'paysin. Qishda sut sezoni boshlanyapti. Iloyim pulini to'lasin. Biz joningizlar sog' bo'lsin bizni kuzatganingiz uchun.